всем привет duruizla sizlar bilan qudrat eti bugungi videoo'liimga xush kelibsizlar do'stlar 2023 ming yigirma uch ham o'zi a nihoyasiga yetib bordi ikki ming bilan tabriklayman 2024 yil hammanglarga baxt omad va boylik olib kirib kelsin deb qolaman ikki ming yigirma uchda yil kanalida umuman 50 ka yoki 100 ka bo'lolmadik afsuski mayli 2024 yil yoziga inshaalloh 100 ka bo'lamiz deb umid etaman. bu kanalimga ham obuna bo'lib qo'yaveringlar bu kanalimda ham oin qarab boraman do'stlar iloji boricha sizlar uchun kontent qilyapman video videorolik davomini ko'rib borsanglar o'zinglar tushunib yetib olasizlar bir sekundan ham o'tkazib yubormanglar do'stlar keyin kichkina reklama qilaman kimga tezkor xavfsiz ishonchli us kerak bo'lsa o'zimni yus servisimni tavsiya beraman bemalol sotib olishinglar mumkin mana nomer mana сылкa yoki opisaniyadan ham siлка top mumkin yoki kommentdan ham topishinglar mumkin do'stlar ko'p cho'zdirmasdan rolimizga ham o'tamiz do'stlar manado'stlar videoliroligimga ham o'tib oldik schotimizda o'ttiz <laughs> ming imiz borottiz yangi оружие qo'shilgan o'sha yangi оружиеni sizlar bilan birgalikda o'n ming siga ochamiz go chotga kirganimizdan keyin mana yangi оружие qo'shilgan kuchaytiradigan оружие обязательной mana б ko'rishilar mumkin kostyumini ko'rishinglar mumkin vaуж ko'rishinglar mumkin kaska рузак shunaqa balobatlar xudo xohlasa open k nimaga chiqyapti chunki men xabarim yo'q edi ko'p cho'zdirmasdan tirsiz ochamiz dangal dangal ochamiz xudo xohlasa оружиян olamiz nechchi ming uga tushadi deb o'ylaysizlar komentga обязательно izohinglarni qoldiringlar menga qiziq hammanlarni komentaringlarda o'qiyman xudo xohlasa go ketdi nima tushadi birinchi o'ntaligimizda parashut bu yerga bu yerda yomon emas 225 yuz yigirma besh yusga ochamiz ikkinchi o'ntalik aha aha propisi bilan ochsa bo'ladimi давай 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 Ага. go qisqacha videorolik bo'ladi o'tkazmay qo'yaveboringlar обязательно oxirigacha ko'ringlar videorolikni давай 360 yuz oltmish usiga donatorskiy akalarimiz ochadida o'shaning uchun o'sha донaterский qornni semiz akalarimizga opin kis qilyapman xullas qisqasi hazilib hazil qilib aytganda qornni semiz katta akalarimizga ochaman deb aytaman do'stlar ya'na noto'g'ri tushunib yurmanglar дavay ketdik qonni semiz akalarimiz ochadida обязательно ochadi donatorskiy qoni semizlar <laughs> yomon emas boshlanishi обязательной olib chiqib ketsanglar bo'lar oh ekan oxirida оружия beradiyu adashmasam yana bilmadim oружi ustiga ezamiz оружиянi bitta olib chiqib ketsak yaxshi bo'lardi sakkiz yuz to'qson besh us sizlar uchun kontent qilyapman bittadan like va kommentga chiroyli izohinglarni qoldiringlar keyingi videoroliklarda komentarilarda komentirilarda ya'ni типа nima demoqchiman Gapim kelmayapti nima deyishni bilmayman hayajon bor ozgina bilasizlar o'zi ko'pincha ertamalar ertamanlab kes qilardim o'shaning uchun gap kelmayapti endi o'rtoqlar tushunasizlar oi tushunib turinglar chiroyli izoh qoldirsanglar keyingi videorolikda короче ko'rsataman mana shunaqa insonlarimiz chiroyli izoh yozibdi deb ekranni ko'rsataman izohingizda. o'shaning uchun bittadan like, podpiska bo'lishni unutmanglar 10k yani, bo'lsa mini konkurs ham qil boramiz оружие oldik biz va hamma yoqda oldik do'stlarbu videorolikka ham bitta rp qo'yaman uch yuz ellik besh yutib oish sharti prosta kanalga obuna bo'lasiz videorolikka yoqqan bo'lsa bittadan layk bosasiz yoqmagan bo'lsa izohda chiroyli kommentariya yozib idingizni qoldirib qo'yvborasiz keyingi videorolikda erp yutib olishingiz mumkin o'tgan videoroligimga erp qo'ygandim o'shani sizlar bilan birgalikda aniqlashtiramiz давай ketdik mana do'stlar videoroligimizga ham o'tib oldik eng oxirgi videorolikka rp qo'ygan edim что то shu kunlarda shu ikki ming yigirma uch yillarda videoroliklarim rekka chiqmayapti rega tu chiqish uchun bittadan like kommentga full uzbek sila yoki idlaringni ful yozib yborsanglar rekka chiqib ketadi go tezlashamiz давай omadli ishtirokchini işte birgalikda aniqlaymiz kim yutar ekan bir ikki uch ketdi suba deb qo'yibdi de. tabriklaymiz suba besh yuz o'n bir idsini qoldiribdilar omad degan so'zni qoldiribdi от души rahmat sizga ham omad yori bo'lsin endi rpsi solib beramiz mana do'stlar erpsni ham solib berdik biz ishonchli aldov yo'q sizlar ham yutib olish sharti bittadan layke va kommentga izohingizni qoldirib qo'yib idlaringni qoldirsanglar erp yutib olishinglar mumkin prosta sekundalik narsa ketadi idlaringni qoldirib qo'ysanglar жалко ketmaydi давай ketdik do'stlar videoroligimiz ham o'z nihoyasiga yetdi qisqacha videorolik bo'lgan bo'lsa ham bittadan like bosishni unutmanglar joninglar sog' like layk bosanglar nimaga ko'p like so'rayman video videorolik chiqadi rekord beradi yangi obunachilar keladi menga motivatsiya bo'ladi 2024 qatti kurashamiz 2024 da bang'latamiz bu youtube kanalda ham 50 ming ta qilamiz qudrat yetti shaxsiy kanalda ham 100 yuzka qilamiz inshaalloh joninglar sog' bo'lsin yaxshi niyat kelajakda ko'rishguncha do'stlar